Assalomu alaykum chorvadolar aka-ukalar. Biz donli siloslarimizni mana qoplashda davom etyapmiz. Hafta kuniga 21-iyul seshanba tongidan olyapmiz videolarimizni mana. O'ta ham donli siloslar. Vujudi don. Mana akalar. Xohlagan joyingiz ko'ring don. Mana akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Qopdagi holatlari. Don. 100 don akalar. Donli silos ko'rgan aka-ukalarimizga mana akalar. Mana donlari. Shunaqa holatda 20 kilodan qoplangan. Xudo xolasa mana xohlagan joyingizdan ko'rsatib beraman. Don shundoq. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani. Yozyovon ko'rikdan 500 metr o'tib mana peshahod shu Bashniydi tagida. Naval holatda ham bor. Naval holatdagisi Yozyovon rayoni ichiga 550 so'm to'kib beramiz. Siloslarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Xo'p, dastavkalarimiz O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Mana akalar. Don. Don akalar. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Chorvador yem do'koni bor aka-ukalarimizga videoni maksimal darajada tarqatib qo'yasizlar. O'ta ham donli silos so'raganlar uchun mana. Akalar, yana bir ma'lumot uchun bu siloslarimizni ko'lchi baliqchi aka-ukalarimiz olib ketib amur baliqlarga ham berishyapti. Akalar, silos bilan baliq boqishni ham boshlab yuborishdi. Mana. Baliqchi akalarimiz ham hamkorlikka chorlaveramiz akalar. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib videoni tarqatib qo'yasizlar.